Sizlar bilan streamer Yusuf jigarlar. Bugun sizlarga 30 ming so'mdan ko'proq arziydigan akkaunt sizlarga ko'rsataman. Почти 50 ming. Qani unda jigarlar, boshladik, lekin avvalo videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Birinchi kiyimlardan boshlaymiz. Kirishidan Lednik ko'rinib turibdi. Так, erplar va normal kiyimlar. Kam ekan kiyimi, lekin а так zo'r. Kaskalarida normalisi yo'q ekan, bitta shu. Soch bu yaxshi. Нормальный desak bo'ladi. Очки lardan Sashi normalisi nima keragi bor? Betlardan mana bor ekan, нормальный, va mana bu bor ekan, нормальный. Mana ham bor ekan. Yarasha turibdi. Kiyimlardan normalisi yo'qmikan yoki bormikan? Qora set, o mana. Mana bor ekan. Нормальный. Xo'sh, qani bu ham нормальный, mana нормальный, bu ham нормальный. Так, zo'r akkaunt. Kirishi qanday turadi? Bittasini qo'yamiz. Endi оружие ga o'tsak, ko'ryapsizlar, Lednik. AKMga skin. Hozir maytdan ko'ramiz, nechta skin bor. Ochilmagan ekan. O'zi 20 ta skin bor. Нормальный. Gilchatni ko'ramiz. Ketdik bo'lmasam. Gilchatda pichoq bilan bitta Lednik, Lednik 2. U o'ldirsa yashik chiqarkan. Qilish zarur. Mana pichoqqa bir ekan. Endi moshina. Так, moshina. Mana shu moshina menga o'zi yoqadi deb. Bir ekan moshina. Zo'r ekan. 1, 2, 3 qilish kerak. Yana mavjudda. Keyin mana bor ekan. Ikkita, bu ikkita ekan moshina. Так, zo'r. Bugatti bugun lekin vau. Endi bir emotsiyalarni ko'rib ketamiz. Emotsiyalardan bu bor ekan, Kamon ekan. Bu bor ekan. Pichoqda emotsiyasi. Bu emotsiya. Va mana bu emotsiya. Jigarlar, yana bir gap, men akkaunt sotyapman. Bitta вообще ko'p akkaunt bor. 10 mingdan 100 ming, почти 500 minggacha akkauntlar bor. Sizlardan ham kutib qolaman. Xo'sh, mana bu, mana bu ham bor ekan. 9-sezonniki, 13-chi. Bu bu bittadan ko'rib ketyapmiz mana. Bu mana bu ham bor ekan. Oh, mana shu emotsiya ham menga yoqadi. Ikkinchi sezonniki ekan. Bu emotsiya ham bor ekan, tizzalar. Bu ham bor ekan. Bu 10-sezonniki. Mana bu mana shu emotsiya ham menga yoqadi. Bu yog'i o'zi hammada bor emotsiyalar. Parashyutga o'tsak. Sher нормальный, mana shu ham нормальный. Nimada tushadi? O, kayki deyishadi, nima deyadi uni? Qani samolyot. Skin bor ekan. Erpidan ekan. Yaxshi. Hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Akkaunt. Yo'q, akkaunt meniki emas. Lekin akkauntni o'zim akkaunt savdosiman. Mana shu Telegramga o'tsanglar tashlab qo'yaman, tashlab qo'yganman. Bu akkauntni endi bundan buyog'iga o'zim olaman. Meniki emas degandim hozir. Men bu akkauntni sotib oldim. Bilaman, to'g'rirog'i sotib olaman. To'g'ri aytmay sotaman, sotib olaman. Meniki deb voy tilim aylanmay qolyapti. Да, zo'r akkaunt ko'ryapsizlar. Нормальный akkaunt, jigarlar. Agar video yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan streamer Yusuf bo'ldi.